Hozirgi kunda ko'pchilik Xitoy Xalq Respublikasidan uskunalar, xomashyolar va boshqa turdagi mahsulotlarni xarid qilishayotganda, qalbaki ishlab chiqaruvchilar va sifatsiz mahsulotlar xarid qilishyapti. Bunga bizada yechim bor. Assalomu alaykum, ismim Ziyovuddin, Connected Group kompaniyasining asoschisi bo'laman. 2008 yildan buyon Xitoy Xalq Respublikasi bilan faoliyat olib boraman. Hozirgi kunga kelib bizani mijozlarimiz soni 100dan oshiq. Biza mijozlarimizga har doim xavfsiz to'lov tizimi orqali ishlashni tavsiya qilamiz. Xavfsiz to'lov tizimining afzalliklari: birinchidan, ishlab chiqaruvchi o'z majburiyatlarini o'z vaqtida bajaradi. Ikkinchidan, to'lovingiz xavfsizligi kafolatlanadi. Uchinchidan, ushbu turdagi xavfsiz to'lov tizimiga rozi bo'lgan barcha ishlab chiqaruvchilar faqatgina eng yuqori sifatli bo'lgan mahsulotlarni sotishadi. Ushbu xizmatlarimiz sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling, biz sizni kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.